Voy! Voy jalab! Voy jalab! Nima deb jalab? Oh bilam. Oh bilam. So'raman. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Sizlarga eng zo'r avtomobillarimizdan biri Mercedes 2500 обзор qilib bermoqchimiz. 6000 kilometr yurgan, полноприводный электромобиль, полный запас хода 610 kilometr, balon razmerimiz 20, бесключевой доступ. Halol nasiyaga xarid qilsanglar bo'ladi 50% boshlang'ich to'lov bilan. Narxini videoni oxirida aytaman. Qadrdonlar, ichki обзор ga to'xtaladigan bo'lsa, ushbu avtomobilimizni Face ID, head-up displaylari, современный o'zini tablosi, мультируль, обдув, обогрев, двухсторонний климат-контроль lari mavjud. Undan tashqari displeyimiz полностью соединенный konsol bilan barimiz mavjud. Сиденья larimiz полностью кожа, oxirgi наппа кожа dan qilingan va undan tashqari panorama lyuk. Bagajlarimiz juda ham bahaybat, oxirgi eng zo'r interyerlarda qilingan, qadrdonlar. Narxiga to'xtaladigan bo'lsa, 60 ming AQSh dollari orzu havas qilishga arziydi. Sizlarni reytinginglar, statusinglarni juda ham ko'taradigan avtomobil, boyvachchalarim. Sizlarga eng zo'rlarini xarid qilishga yordam beramiz. Boshlang'ich to'lov 50%, ya'ni markup yoki A bozor orqali, boya aytganimdek, ya'ni 30 ming AQSh dollari bilan 1 soat ichida olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Sog' bo'linglar.